Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan UzDrive admini Islomjon. Sizlarni sirli ravishda g'oyibona ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Do'stlar, iltimos sizlardan mushtariy bonuga juda ham yordam kerak. Kuniga oddiy palatasini o'zi palatasini palatani pullari oddiy palatani o'zi 800 dollardan tortib 600 dollargacha rasxat qilishyapti ekan. Kuniga 1200 dollar rasxat qilinyapti ekan do'stlar. Iltimos sizlardan yordam so'rayman. O'zim uchun bas, ya'ni o'sha mushtariy bonuga. Telegram kanallari bor. Telegram kanallariga odamlar qo'shilyapti. 11 mingtadan o'tdi. Bir hafta bo'ldi. Har kuni ma'lumotlar kelib turadi do'stlar. Qo'limizdan kelgancha bir-birimizga yordam beraylik do'stlar. Mushtariy bonuda o'zlari rebetatsiyada yotibdilar do'stlar. Operatsiyadan chiqqanlar. Operatsiyadan chiqib, hozir 3 oylik kurs o'sha sog'ayish, ya'ni lecheniya kurslarini olinyapti ekan do'stlar. Ya'ni mashinalarni sotib, hamyonlarni sotib, imkoni boricha pulni sarflab bo'lishgan. Men dadalardan o'zim ruxsat olib, ya'ni menga chiqishib, reklama qilib, iltimos pul to'plab bering, deyishgan yo'q. Men o'zim topib, o'zim obunachilarimga yetkazish maqsadida va savob umidida harakat qilyapman do'stlar. Xudo xolasa yoqadi degan umiddaman videolarimiz. Arzon mashinalardan ko'proq chiqarishga harakat qilganmiz va elektromobil kelgan ekan do'stlar. Elektromobil ham arzon ekan do'stlar. Mini elektromobil do'stlar. Video yoqsa like bosib qo'yasizlar. Videoni boshladik. Assalomu alaykum azizlar. Bu mushtariy bonu, biz hozir Hindistondamiz. Mana qizim 5 yoshdalar. Ilik ko'chada o'tkazish operatsiyasini o'tkazdik boshdan. Allohga shukr. Juda ham qiyin holatlarda, reanimatsiyalarda 21 kun yotib, endi o'zlariga keldilar mana hozir. Ancha yaxshilar, Allohga ming shukr yotibdilar. Lekin davolanish lecheniyalarimiz hali davom etyapti. Ha, mushtariy bonu. Mana bola jonimiz ahvoli yurtiga juda ham qaytgisi kelyapti, ammo ilojimiz yo'q. Mana bu olayotgan dori qo'llari juda ham ko'p va juda ham qimmat. Har kun ertalab to'ldirib qo'yishadi, kechga tugaydi. İltimos, qo'llaringdan kelsa yordam beringlar, yaxshi insonlar. Bola jonim tezda sog'ayib oyoq qotirib niyatiga yetib yurtiga qaytsin. Ha, bu bizniki. Ha, o'sha narxini qancha deyapsiz aka? Bo'ladi. Narxi 5.5 ming aka. 5.5 ming kami bor deyapsizlar. Kami bor deyapsiz, ha. Bo'lari qanchaga berasizlar? Bo'lari 5 mingga beraman. Bo'lari 5000 ga beriladi. U bor avtomashina qilingan. Avtomashina qilingan, nomerlar olingan. Barterga ham kelishning imkoniyati bormi? Barterga ham qo'yaveramiz. Misol uchun qana mashinalar, Tikodan boshlab kelishning imkoniyati bormi? Tikoga jarima qilsa kerak, Tikoga yetolmasa kerak, Tiko 1-2 mingda. Yo'q, misol Tikoni berib turib qolgan, ustiga kelishamiz. Ustiga beribmi? Ha, bu farqi yo'q aka, bo'laveradi, farqi yo'q. Misol uchun 2000 pul bo'lib turib variantga aytaymiz. Yo'q, omma variantga beramanmi? Ha, o'shanda o'sha tomonda barter bo'lsa ham pul bo'lsam, naqd pul qoladi tezroqda. Banka ham qilib, banka ham qilsa bo'ladimmi? Banka qilsa bo'ladi-yu, qiziq ko'rmadim-da shuni. Ana Andijondami, qayerdadir hali elektromobilga 4% kredit beryapti. O, zo'ru. Faqat elektromobil uchun. Bir Toshkentdami, Andijondami, ashin surishtirib topish kerakda. Imini ashib berayotgan bolalar o'zlari kelib, nomerini olib qolmabdi-da, Captiva'da kelishdi. Men nomerini olib qolmabdi ashib bolalar. Ashini surishtirish kerak ekan bo'lmasa, ko'pchilik uchun qiziqda bu narsa. Ha, yangilikda bu. Ha. Aka bo'lmasa, mana shu telefon nomerdamisiz? Ha, mana shu nomerdaman. Ikkita bordim, men o'zim nima qilib video qilib, video davomida qo'shib yuboraman aka. Hop, bo'ldi.
Bir iki yoga ajdan akı vermezsin mi? Ne diyorsunuz? Bir iki yoga ajdan akı vermezsin mi? Bir iki yoga? Aha. Bir iki yoga yok. Buna kadar numara kullanmıyoruz. İlacı var canına hakkı. Tamam. Bank, barterge. Barterge hemen hakkı hem bulsa. Barter olsayan satı oranımıza. Bu işin pürüz çakırı. Bir iki yüzyıldır. Bayağı satı alıp durup. Hı hı. Şuradaki. Bolu oradaki. Yani ab gelişti hareket edemizde o da halatı. Yani başkaça turlarını. Peki başkaça turları bulsa sıraz menge için yengili buladı. Ham menge hem fayda buladı. Ham sizge hem fayda buladı. Buldu bu da halatı buldu. Peki peki. O buladı. Ho peki telefonlaşı var oraya peki. Ha o çizdi mi? İslamcan uzdrayf bir siz. Uzdrayf? Aha. Ha İslamcan uzdrayf buldu. Buldu peki. Spark so'ragan obunachilarimiz uchun 2011-yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi paysada rangi oq svetda yurgan 222 ming kilometr yurgan holati ideal holatda umuman rasxoti yo'q 15% kraskasi bor rasxoti hadavoyida ham yo'q ekan do'stlar 900 dollar puli bor odamga variantki imkoniyati bor oy moy 300 dollardan variantki imkoniyati bor kelishamiz deyilyapti. Boshqa mashinaga ustiga ham kelish imkoniyati bor. Bankyorligiga ham imkoniyati bor. Ushbu avtomashina Farg'onada turibdi do'stlar. Mana ekranda telefon nomerlar, qo'shimcha ma'lumotlarni egalaridan bilishlari mumkin. Yo'lda qilib, zudlik bilan sotilar ekan do'stlar, xudo xolasa egalaridan. Aziz obunachilarimiz uchun mana Nexi 3 avtomashinasi 2-paysada Bardovi svetda, qizil, to'q qizil svetda do'stlar. 2017-yilda ishlab chiqarilgan 2-paysda mexanika do'stlar. Umuman kraskasi bor ekan, 10% kraskasi bor, orqa kirillarda deyishdi. Yana bemalol telefon qilib ko'rishlari mumkin. Ushbu avtomashina Farg'onada do'stlar, plus variant 3300 puli bor odamga variantga kelish imkoniyati bor. Jaydarcha qilib aytganda, Tikodan boshlab ustiga kelish imkoniyati bor ekan do'stlar. Mana ekranda telefon nomerlar, bankka ham imkoniyati bor do'stlar. 1-2 oy ajdaniyasi bo'lsa imkoniyati bor deyishdi do'stlar. Mana ekranda telefon nomerlar. Bemalol batafsil ma'lumotini yana bilishlari mumkin do'stlar. Yo'lda qilib kelishtirib beramiz deyishdi. Cobalt so'ragan obunachilarimiz uchun navbatdagi Cobalt avtomashinamiz biroz navorot qilingan. Umuman rasxoti yo'q, kraskasi toza 18 ga 19. Rangi oq svetda 3-paysda qilib kelgan, tashqarisi o'zi 2-paysda do'stlar. Chixol polik, 4 ta balon sakadiska. Umuman yangi holatda mashina 9000 kami bor deyilyapti. Boshqa mashinaga ham imkoniyati bor ekan. Dokumenti Andijonda bitar ekan do'stlar. Andijonlik akalarimiz uchun Andijonda o'zi 01 nomerda Andijonda bitadi dokumentlari. Mana ekranda telefon nomerlar, boshqa mashinaga ustiga barterga kelish imkoniyati bor ekan do'stlar. Mana ekranda telefon nomerlar. Mana do'stlar, navbatdagi Nexi 3 avtomashinamiz 2-paysada 2020-yilda ishlab chiqarilgan 60 km yurgan xolos. Rangi oq svetda, kraskasi toza, salondan uyga kelgan, holati yaxshi. 8600 kam bor deyapti, boshqa mashinaga imkoniyati bor ekan do'stlar. Ushbu avtomashina Marg'ilonda turibdi do'stlar. Umuman kraskasi toza. Aytilgan bahosidan tushib beriladi deyilyapti do'stlar. Zudlik bilan sotilar ekan. Mana do'stlar, navbatdagi arzon Tiko avtomashinamiz 1997-yilda ishlab chiqarilgan 859 km yurgan motor bo'lgan, motor obketkadan chiqqan do'stlar. 40% kraskasi bor. 1700 kam bor deyilyapti. Bu aytilish narxi, yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Ushbu avtomashina Farg'onada turibdi, hadovoyda ishi yo'q, suvagi butun deyilyapti. Bir qator telefon qilib yana ham to'liqroq ma'lumotini bilishlari mumkin do'stlar egalaridan. Ma do'stlar, Nexi 2.6 Dons motor so'ragan obunachilarimiz uchun Dons motor 2010-yilda ishlab chiqarilgan 210 ming km yurgan 100 talik temir metali bor 3-3 pakalena reduktorlari bilan birga Xudosi yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Ushbu avtomashina Andijon viloyatida turibdi do'stlar. 5200 kam bor, boshqa mashinaga imkoniyati bor ekan. Barterga mana ekranda telefon nomerlar. Batafsil ma'lumotini yana bilishlari mumkin. Hadavoyda umuman rasxoti yo'q deyilyapti do'stlar.
Ma dostlar, navbatdagi Damas avtomashinamiz 2015-yilda ishlab chiqarilgan, umuman rasxoti yo'q, kraskasi toza. Ushbu avtomashina Andijonda turibdi dostlar, 2015-yilda ishlab chiqarilgan, mos korobkasida ovoz yo'q, kraskasi toza. 134 000 kilometr yurgan, yo'lda qilib kelishtirib berilar ekan, 6200 kami bor, kraskasi toza. Ushbu avtomashina barteriga ham imkoniyati bor. Jin de pul yetmay qolganga 1-2 oy ajdanasi ham bor ekan. Boshqa mashinaga ham imkoniyati bor. Mana dokumentlar bexijolat, doverenskiyga ham beriladi. Ishonchli odam bo'lsa deyilyapti do'stlar. Lacetti so'ragan obunachilarimiz uchun 3-chi paysada avtomat korobka 2009-yilda ishlab chiqarilgan 160 000 km yurgan rangi oq svetda, 1.8 motor, 16 klapan, 4 poshin. Kraskasi bor deyilyapti, aniq aytilmagan qaysi detaldaligi. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati bor. Ushbu avtomashina Farg'onada turibdi, Farg'onali akalarimiz uchun mana maxsus ko'proq chiqarishga, arzonroq chiqarishga, arzonroqlardan topishga harakat qilamiz do'stlar. Qo'ldan kelgancha mana ushbu avtomashina Farg'onada turibdi. Nexus 2 so'ragan obunachilarimiz uchun mana Nexus 2 avtomashinasi 2015-yilda ishlab chiqarilgan, 114 000 km yurgan, rangi oq svetda, 5 000 kami bor deyilyapti. Ushbu avtomashina Andijonda turibdi do'stlar. Ekonom motor, umuman rasxoti yo'q. Egalaridan bexijolat telefon qilib o'rasizlar do'stlar. Boshqa mashinaga ham barterga imkoniyati bor.